Assalomu alaykum, Bag'dod uy bozor kuzatuvchilari, mana yangisi chiqdi. Ichkaridan ko'rinishi mana. Mana bu tomonlari ko'rinishi. 7 metr bu tomoni, bu burchagidan bu burchagigacha 7 metr. Mana shu betonimizdan, bu betonimizni bu tomoni biz qo'ygan videoniki, joy egasi. Uyimizni bu tomondan ko'rinishi mana. Betondagi u egasi bor. Mana ko'rinishlari. Zo'r. 4 sotigi bu xonadonimiz. Dokumenti joyida, gaz, suv, svet mavjud. Bu xonadonimiz mana gazlashgan, gazi bor. Ichkariga tushirilgan, dokumenti zo'r. Ajoyib. Bag'imiz mana Bayinsaga ketish, katta shifoxona. Mana lokatsiya 5-bog'cha. Islomobodda 5-bog'chasi. Bu tomoni mana Boyqo'zagamda ishxonalari, magazinlari. Like bosib qo'yamiz.